Vatanparvar tashkiloti Toshkent shahar kengashi tasarrufidagi Mirobod o'quv sport texnika klubi unitar korxonasi tomonidan tumandagi harbiy qism bilan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi hamda O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi Vatanparvar tashkiloti markaziy kengashi bilan hamkorlikda uyushmagan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida o'quv amaliy mashg'ulotlar tashkil etildi. Unda milliy armiya va ichki ishlar tizimi faoliyati haqida yoshlarga ma'lumot berildi. Jumladan ichki ishlar va qurolli kuchlarda qo'llaniladigan texnik vositalar, qurol aslahalar tanishtirildi. Operativ tezkor tadbirlarni o'tkazish jarayonlari haqidagi taqdimotlar yigitlarda katta taassurot qoldirdi. Bu tadbirlar yoshlarni mazkur yo'nalishlarga qiziqtirish, bilim salohiyatini oshirishga qaratilgan. Shuningdek, Vatanparvar tashkiloti tomonidan avtotransport vositalarini boshqarish bo'yicha master-klass o'tildi.